Hacca da öyle giderlermiş. Tabakhanede iki cami, iki kahvehane, iki kabuk değirmeni, bir altı kubbeli hamam, bir de deri fabrikamız vardır. Deri fabrikamızı 1920 yılında şirket olarak kurarlar. Kastamonu'nun eyalet olduğu sınırlarının Trabzon'dan Üsküdar'a kadar uzandığı bu geniş coğrafyanın kurulmuş ilk ve tek sanayi tesisimizdir. Yukarı Tabakhane camimizin de tam altında iki tane kuyudan kaynak suyu çıkar. Tabakhanede su çok kıymetli olunca senin benim kavgası yapılmasın diye üzerine cami yaparlar ve çıkan suyu esnaflarımızın ortak kullanımına sunarlar. Bu camimizin bir özelliği daha vardır. Çarşımızda 15'e yakın cami varken her birinin kıble yönünde farklı oranlarda sapma görülür. Tabakhane Camii'nin kıble yönünde ise asla sapma görülmez. Nedeni de dedelerimiz bu ağır meslekte dedeleri terbiye ederlerken nefislerini de terbiye etmiş olacaklar ki kalp gözleriyle kıbleyi tetkik etmişler ve camimizde bu şekilde imar etmişlerdir. Buraları yüzlerce yıl ordumuza deri ürettiği için 1925'li yıllarda kasaba olduğu halde topladıkları paralarla ordumuza savaş uçağı satın alıp hediye etmiş bir kasaba özelliğine de sahiptir üstelik. Kısaca tabakhanemizin hikayesi bu kadar gençler. Hocam bir şey sorabilir miyim? Buyurun. Bu ihtiyaç halinde avlanması dediniz ya, bu ihtiyaç hali ne oluyor da avlanma? İhtiyaç olur, açlık olur, kıtlık olur, yokluk olur. Bunun gibi insanlar zevk için alıyorlar bunu. Etinin çok lezzetli olduğunu söylüyorlar. Onun gibi durumlarda da başlarına gelmeyen pek de kalmıyor. Geyiğin ismini tam bir daha söyle. Elik geyiği. Evet. Bizim bu bildiğimiz, duyduğumuz elitler falan onlar mı? Yok değil. Bildiğimiz geyik yavrusuna elik derler bizim buralarda. Teşekkürler. Mana bu kiyik terisi ekan. Xullas bu kiyikda aytyapti, ehtiyoj bo'lmaganicha deyapti, buni o'ldirmaslik kerak deyapti. Chunki mushkambar, Abi Fatiha okuyalım o zaman ya. mushkambar chiqar ekan bundan ostidan, terisidan. Dokunanların akıbeti belli değilmiş ona göre. Ya sen de okuyor musun? Buradan çık, bilmiyorum. Abi o zaman Fatiha okuyayım da. Cennette belki yalçınlaşırız. Usmonli askarlarini uchun ishlab chiqarilgan terini. Yana bir marta ko'rayin. O'sha askarlarning ustidagi kiyimlar mana shunaqa narsalardan ishlab chiqarilgan. Juda ham qadimiy ekan. Mana bular aytdi, bular mana bu terilarni aytdi, oyoq kiyim uchun, kiyish uchun ishlab chiqarilgan dedi. Ular haqiqiy ishlatilgan vaqt zamonda uskunalar ekan. Yaxshi ham kelgan ekanman deyapman, juda ham xursand bo'ldim. Aylanib, maza qilib. Bu o'zim yashaydigan shaharda tarixini o'rganyapman. Xullas bular terichilar, terichilik oldin juda ham mashaqqatli kasb bo'lgan ekan. Shu terichilar o'zlarini puli topgan pulidan Turkiya Respublikasi qurilgan vaqtida samolyot olib bergan ekan davlatiga. Bitta kichkina shaharcha pul yig'ib samolyot olib beryapti. Shunchalik darajada boy bo'lgan ekan. Bu shaharda teri ishlab chiqarishini yashirishgan ekan doimiy ravishda, chunki teri u vaqtda strategik ahamiyatga ega bo'lgan ekan. Bu qishki kiyimlar ishlab chiqarilgan ekan askarlar uchun. Xullas bu hozirgi gapirgan odamni ham ota bobolari mana shu qilgan ekan. Mana shu terichilik bilan shug'ullangan ekan. Bugun mana turizm qilib o'tirishibdi. Mana bu terilarda aytyapti. Mana bu terini shogirdlik vaqtida qilgan ekan, keyin mana bu terini bo'lsa ustalik darajasiga yetganda qilgan ekan. Xullas ustalik darajasidagi terida tirishlari yo'q, izlari yo'q, tep-tekis qilingan. Edirne'de Yunanistan'a kaçmaya çalışan 18 turist yakalandı. Şüphelilerde 8'i tutuklandı. Kocaeli'nin 9.30'da bir kadın bölgesinde çok sayıda bizansız yokluğu yaşandı. Edirne'de de bir haftada yakın O'zlari yasagan mahsulotlar ekan. Daftarlar ustini teri bilan qoplangan, hammasi teri mahsulotlari xullas. Kamarlar bor, shapkalar bor ekan, kepkalar. Mana bunaqa shapka juda ham mashhur bu yoqda. Ertug'rul shapka deyiladi. Biz domlalar ham o'tiribdi mana bu yerda. Yeb ichib. Mana bu shapkani kiyib ko'raychi bir. Mana men ham Usmonli askari bo'ldim. Unda qanaq bor ekan, shapka bor ekan. Ketdik mana. Mana bu yoqdan chiqdik. Hozir endi avtobusga qaytamiz asosda. Bugun kunimiz ajoyib o'tyapti, Allohga shukrlar bo'lsin. Yaxshi ham kelgan ekanman. Bugun xalqaro huquq darsini o'tdim. Keyin birdaniga juma namozini o'qib, mana shu guruh bilan aylanyapmiz. Taqinchoqlar. Sigaret chekayotgan ekan, tomog'im bo'g'ilib qoldi. Mana ketyapmiz hozir masjidga. Kirdi domilla. Qirq TL ekan bu. Safranbolu'ya güzel söyleşiye gelecek. Buna göre karar veriyor. Yani, ha diyor bu benim Rabbim olabilir mi? Olamaz. Yani bu benim aslında işte inandığım bir şey olabilir mi? Yüce bir değer olabilir mi? Olamaz diyor. Yıldızları görüyor. Yıldızlara olabilir mi diyor. Onu değerlendiriyor. Sonra güneş doğduğu zaman onların kaybolduğunu görüyor. Doğup batanları sevmem diyor. Vazgeçiyor onlara inanmaktan. Aslında bu bütün Mezopotamya'daki inançların özetini anlatıyor yani. Sonra gündüz oluyor. Güneşi görüyor. Güneşe tapayım bari diyor. Sonra güneş de batıyor akşam olduğu zaman onu da sevmeyeceğim o zaman. Onu da doğup batıyor. Onu da diyor benim diyor. Aslında bütün Mezopotamya'daki inançlar, o pagan inançların sorgulamasını yapmış oluyor yani. Şimdi insanlık yüzlerce, binlerce böyle inançlara sahip oluyor. Yani gökyüzünden gelen, Sümerler demişler ki ya işte deprem olduğu zaman ya biz sayımız çoğaldı, çok fazla ses yaptık, gürültü yaptık, tanrılar bundan rahatsız oldu. Onun için başımıza böyle felaketler geldi. Çünkü insan arkadaşlar neden arayan bir varlık yani. Yeryüzündeki bulunma, anlamı hep neden sorusu soran bir canlı olduğu için o neden soruları insanı bir inanca sevk ediyor. Çünkü nedenlerin sonu yok yani. Bu neden oldu, bu neden oldu, bu neden oldu diye en son diyor ki yani nedeni yok yani yıldırım çarptı beni ne oldu yani gökten işte kar yağdı, yağmur yağdı, felaket geldi, sel geldi, nedeni yok. Nedeninin ne olabilir dediği zaman işte orada bir yüce değer ortaya çıkıyor. Yani diyor ki yani tamam bu bize Tanrı'dan gelen bir ceza, bir ihtar, uyarı diye. O zamanki toplumlarda bu inançlar varmış arkadaşlar. İşte Hazreti İbrahim'le işte aslında o pagan inançları bir şey inancına getiriyor. Yani bunların hiçbirisi değil. Hayır, bunların hepsinin dışında zamandan, mekandan münezzeh bir yaratıcı varlık var ve biz de ona bağlı olduğumuz zaman asıl özgürlüğe kavuşuruz duygusu oluşuyor. Çünkü dinlerin atası Hazreti İbrahim zaten. İşte zaman meselesi hep böyle takvim konusu hep tartışma olmuş tarih boyunca. İşte kullanıldığı işte bizde hicri takvim işte ay takvimine göre, Hristiyanlarda miladi güneş takvimine göre 12 aya bölme, işte bu günleri hesaplama. Biliyorsunuz Aras'ta çarşı demek. Arasta degan joyga boryapmiz. Markaz degani ekan, Arasta degani. Yemelik demek zaten yeni işte başa takılan, ayağa takılan yemelik. Ha evet. Mana bu Bir tane ustamız Safranbolu'nun. kalmış. O kadar hepsi buraya ayakkabıcıyken bir tane usta kalmış şu anda. Oldin bu yoqda hamma oyoq kiyim ishlab chiqarar ekan ustalar ekan. bu usta. Hozir bir dona usta qolibdi. Tagi ham mana teridan qilingan. Ichkarida mana oyoq kiyimlar. Bu oxirgi usta ekan. Keferi mala sürdük. Oğlanın giydiği ayakkabı değil mi yani? Bir dakika. Şu da sineğin. O kızlar için. Bir oğlan da giyiyor. Bir oğlan da giyiyor ama şamila. Şunu da sinek giyiyor. Sinek mi? Sinek var ya, Keloğlan'ın düşmanı. Bunaqa taxta ishlar bor ekan, qutichalar. Şunlar var Bana bu 70 60 lira. TL. Boy boy işçiliğine göre. 60 TL, 70 TL, 80, 100, 120 ketadi. Çok teşekkür ederim sağ ol. Yapıldığı için. Mana bu kanal suv o'tgan. Mana bu yerda ham hunarmandlar bor ekan. Ko'pchiliklar endi hunarmandchilik qilmaydi-yu. Juda kam shu bir ko'p qolgan bo'lsa biz 20 dona hunarmand qolganda. Oyoq kiyimchi eng oxirgisi qolgan ekan, terichi ham eng oxirgisi qolgan ekan. Qilich yasaydigan, qalqon yasaydigan, shunaqa yasaydigan ustalar ham bor. Endi oldingi darajada Usmonli zamonidagi standartlarda yasamaydi-yu. Kelgan turistlarga sotadi-da, xullas. Kanalni ko'raylikchi. Mana shu eskidan qolgan bu. Mana shu yerda kanal bor. Bu shaharni tagidan o'tib ketgan kanal. Karabük universitetini mehmonlari qoladigan joy ekan, restoranlari bor ekan. Turizm o'qiydiganlar xullas mana shu yoqqa kelib praktika qilishar ekan. Universitetimizda mehmonxonasiga keldik. Turizm fakultetini binosi xullas. Toprak. Ben çok seviyorum da şimdi şey yapıyorum. Yani çok. Keyfini de pek düşmüyor benim. Eski turda dizayn qilingan turistlar uchun juda ham shinam qiling, juda ham shinam ekan. Boyo'g'li bor ekan. Köpek yüzünden. Bu oshxonasi ekan. Shu bilan tugadi. O'ng tarafda endi katta binolari bor, mana bu yoqda yotadigan joylari. Bu yoq faqat ovqatlanish uchun, o'tirib suhbat qilish uchun yotadigan joylari mana bu tepada. Mana bu tarafdagi binoda. Hozir bizni ustozimiz aytayotgandi. Universitet hisobidan biron nima yeymizmi, nimadir qilamiz deyatgandi. Qani qaraymizda nima berishar ekan. Gece olmasa da şey yapsak da iyi olurdu aslında. Mana bu bino ham yotishga. Karabük universiteti turizm fakulteti mana. Mana bular Usmonli bardaklari, mana bu tova. Mana shuni ichiga ovqat pishirib birdaniga olib kelib qo'yishadi. Bu xona juda ham menga yoqdi, juda ham shinam qilib bezatilgan. Bir şey yapmaz ama hocam. Hocam böyle bir şey tarafı var sanki. Her an ham yapacakmış gibi. Evet ya. Da gerekli bir şey yapmıyorsun Ya Mesut olmadan. hocamız var burada. Yok Göndereceğiz hoca 6 kişi yaparken bile var. Hocam çok felaket. Ama yoğurma değil mi? Bu choylarimiz keldi. Ve gruba soru da Ustozlar bilan gaplashib o'tiribmiz. görmedim. Biri cevap vermiş de öyle gördüm. Çok geç öğrendim. Vefa seni al. Görevli sen dediğin görev. Xullas do'stlar, bugungi sayohatimiz tugadi. Hammaga katta rahmat. Mesut Do'g'an ustozimdan ham so'radim. Videoni YouTube'ga chiqarsam bo'ladimi deb. Linkini menga ham jo'nat, gruppaga taylaymiz dedi. Davay dedim men ham. Bugun juda katta taassurotlar oldim. Nasib bo'lsa boshqa do'stlarim bilan ham kelishni rejalashtiryapman. Hammaga katta rahmat.